Ruhiyatimiz ozuqasi. U bilan do'stlashish kishini nafaqat yuksaltiradi, balki unga jahonni tanitadi, hamrohlik qiladi, ezgulikka yetaklaydi. Kitob insonning eng yaqin do'sti va maslahatchisi, aql qayrog'i va bilim manbaidir. Kitob insonning eng yaqin do'sti. Kitob o'qish inson tafakkurini kengaytiradi. Barchamiz bolalikdan sevimli adiblarimiz Xudoyberdi To'xtaboyev, O'tkir Hoshimov, Saidahmad singari taniqli o'zbek adiblarining asarlarini sevib mutolaa qilganmiz. Bugungi ko'rsatuvimiz davomida ham Sirdaryo viloyati bolalar kutubxonasi faoliyati haqida to'xtalib o'tamiz. Kitob xazinalar kaliti. Tafakkur manbai bo'lgani uchun ham xalqimiz uni aziz, mo'tabar deb hisoblaydi. Shuning uchun ham kitobga muhabbat, uni qadrlash, o'qishga ishtiyoq xalqimizning qon-qoniga singib ketgan. Ayniqsa buni donolarimiz o'gitlari, yozma manbalar, xalq og'zaki ijodi durdonalarida ham yaqqol bilish mumkin. Bizning bolalar kutubxonamizda kichik yoshdagi kitobxonlarimiz uchun ham adabiyotlar mavjud. So'nggi yillarda nashr etgan adabiyotlarni xarid qildik. Biz ko'proq mana shu bolalar adabiyotlaridan mana shu Xudoyberdi To'xtaboyevning asarlariga, erta kitoblariga juda ehtiyoj katta. Umumta'lim maktab o'quvchilarining, o'sha boshlang'ich sinf o'quvchilari, o'qituvchilar tomonidan sayohatga olib kelinib, mana shu badiiy adabiyotlar ularga mutolaa qilishlari uchun taqdim qilinmoqda. Xodimlarimiz tomonidan ham umumta'lim maktablariga borib, mana shu so'nggi yillarda nashr qilingan adabiyot, xarid qilingan adabiyotlarni taqdimotlarni o'tkazib kelishmoqda. Shu bolalar uchun o'sha o'rtasida kitobxonlikni shakllantirish, ularda mutolaani targ'ib qilish maqsadida o'sha kitob taqdimotlari, boshlang'ich sinflar uchun ovozli, obrazli o'qishlar o'tkazib kelinmoqda. Sizlarga hozirgi yangi olingan kitoblarimizni tavsiya qilishimiz mumkin. Mana bolalar uchun mana Olam ziyoga to'lsin, Sehrgar bo'lib qolsam edi, Oqqovunning bolasi, mana shu juda ham mana shu kitoblarga kichik yoshdagi o'quvchilarning ehtiyoji katta. Mana shu kitoblarni barcha kichik yoshdagi kitobxonlarimizga tavsiya etib qolamiz. Bugungi kunda Sirdaryo viloyatida bitta bolalar kutubxonasi mavjud. U yerdagi jami adabiyotlar soni 52801 nusxa. Shundan 23311 nomda 40101 nusxa qog'ozli, 11000 nomda 12070 ta esa elektron shakldagi adabiyotlar mavjud. Hozirgi kunda axborot texnologiyalari asri bo'lgan paytda biz kitobxonlarga elektron kutubxonadan foydalanish bo'yicha ma'lumotlar, PDF adabiyotlarimizni, audio kitoblarimizni taqdim etamiz. Bizda ijtimoiy tarmoqlarimiz ham mavjud. Ijtimoiy tarmoqlarimiz esa